Bu Lacetti'da, Lacetti Gentra'larda ayni motorchik bo'ladi. Cho'tkasi tugagan. Motorchik bit turganda ishlab ketadi, bo'lmasam ishlamay qolyapti-da. Xullas, cho'tka tugagan. Bitta foydali lifehack ko'rgandim internetda, shuni qilib ko'ramiz sizlar bilan. Turgandan cho'tka tugagan. Cho'tkani chiqarib olamiz. Короче, cho'tkani chiqarib turib, uni yotkizib turib, qaytarib solib qo'yamiz. Xudo xohlasa, yangini vazifasini bajara oladi. Bu ham ko'rib turganingiz bir xil edi, mana bu bilan bir xil turadi. Xudo xohlasa, buni mana shunday qo'yib qo'yilsa, buni xizmat qilaveradi kelib chiqishi. Buni xuddi shunaqa qilamizda. Bu ham bo'ldi xolos. Kirgizib turib bitta yakir solib qo'yamiz, turaveradi. Bitta foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.